O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligida Italiya mudofaa vaziri bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Ikki tomonlama muloqotda xavfsizlik va mudofaa sohasidagi hamkorlik muhokama qilindi. Uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi mudofaa vaziri general-leytenant Bahodir Qurbonov ikki davlat o'rtasidagi aloqalar yangi darajaga ko'tarilganini alohida e'tirof etdi. Muloqotlarda xavfsizlik va mudofaa sohasidagi hamkorlikning bugungi holati, uning rivojlanish istiqbollari muhokama qilindi. Shuningdek, O'zbekiston bilan Italiyaning harbiy va harbiy texnik sohalardagi ikki tomonlama hamkorlik munosabatlari yuqori baholandi.